25. Yo'q, men so'rab Qancha yurdi? Qancha yurgan ko'ring? 18 mingmi? 18 ming. 1800 mi? 1800 bo'lsa kerak. 2000 deng mayli. 200 kilometr kam 2 2 ana. Qo'lda bering qani. Naqd 80 naqd aka mana shu. 80 bilan naqd beraman. Necha pul bo'lsa bera olasiz? Aka ochig'ini aytaymi? Ochig'ini ayting, yopig'ini aytmang. 90 dan baland bo'lsa beraman. Undan ag'a yo'q. To'g'risi. Metan qo'yilganini olasizmi 90 ga 25? Tayyorini. Agar olmoqchi bo'lganimda mashina olib kelmas. Ya menga 90 ga tayyor bor. Sizlar 90 dan o'tsa men bu 2000 yurgan benzinligini beraman deyapsizlar. Sal insofsizlarda. Men o'zimdan ham baland narxga ola olmayman-da. O'zimga sotish narximdan ham baland narxda qanday olaman? Sizni ko'rib ko'rib Joni sog' bo'lsin. Mayli aka 90 million deylik ham shuni, misol. Ha? 90 million o'zi deylik, Instagramga qo'yib beraman siznikini ham mayli. 2000 yurgan 25 damas. Bo'ladimi? Telefon qilishadi sizga. Men $100 $200 ga ham qo'ymayman. Pulga qo'yib bering deb kelasiz. Lekin men bepul qo'yib beraman deyapman. Qo'yib beraymi? Ha? Telefonga nima deysiz? Instagramga qo'yaman deyaptilar. Telefon raqamingizni aytasiz. Ha, tushuntirib chiqing. 90 dan baland bo'lsa beraman dedi. Men aytdim. Endi bilan rasrochkasi turibdi-da, shuning uchun ham hozir 26 ni olgan yaxshilar 96,5 million. Bo'lib o'zini pulini to'laydi. 26 bo'lib chiqadi, 25. Hozir men shuni ham 90 deganman. Qo'y ekansiz. Ayting nomeringizni. Nomerda aytsin. To'qson uchlik, 93lik 830 830 00 00 84. 84. Telefonga hushyor bo'lib turinglar, telefon qilishadi agar kimgadir muhim bo'lsa shunaqa. Qarang, u 23 nima bo'ladi u?